Assalomu alaykum ahli YouTube. Hayotda nima birinchi o'rinda turadi? Biznesda birinchi o'rinda savdo sotiq qilish birinchi o'rinda turadi. Muomala qilish birinchi o'rinda. Agar insonlar bilan savdo sotiq qilishni, muomala qilishni bilgan inson bozor qiladi. Muomala qilishni bilmagan inson ish yura olmaydi. O'rtog'im videoda qilib, o'rta yuni qo'yib ber, razil iltimos qildi. To'g'risini aytsam, 2 haftadan beri bo'shaganim yo'q edi. Nima deb gapirishib berishga hayronman. Biyagumuz biznesi. Любой biyagumuz biznesi yaxshi bo'lganda, bu biznes ham o'sha bizneslarda yaxshisi. Faqat u biyagumuzni sotib olish oson. Sotish qiyin. Sotib muomala qilish qiyin. Muomala qila olmasangiz, battiyin любой biznes. Shuning uchun ham o'ylab ko'ringlar, birorta biznes qilishdan qo'rqmanglar. Faqat birinchi bo'lib muomala. Shuning uchun ham farzandni yoshligida muomala o'rgatish kerak. Videoda ko'ringlar, endi xarab chiqqanmi, yaxshi chiqqanmi bilmayman. Sifatini o'zlaringiz bir ko'rib chiqasizlar. Plus minusi bo'lsa kommentariyalar yozib yuboringlar. Xatolari bo'lsa ham kommentariyalar yozib yuborsinlar, iltimos qilardim. Bir baholab beringlar, to'g'ri video qildimmi, yaxshi syomka qildimmi, yaxshi informatsiya berdimmi. Kam informatsiya bergan bo'lsa, yozib qo'yinglar, to'g'risini aytib qo'yinglar. O'zini kanali ham bor. Endi o'rtog'im nima deydi? A'da ba'da bir balo qilib yurib bitta kanal o'rgandi. Endi to'g'ri, o'rtog'ingizni o'rtog'ingiz bo'lgandan keyin blogerlik kursida o'qimagan hech qachon bepulga hamma narsa harakat qiladi-yu, no o'sha bepulni ham bir balo qilgan endi. Endi bepullarsa bepul bo'ladi, lekin biyagumiz pulga sotadi, to'g'risi. Shu tarzda kanal ochgan. Endi eplab-seplab kanal ochgan, shu kanalga ham obuna bo'lishni tavsiya qilaman. Uzr, yana to'g'risini aytib yubordim. Endi haqiqat to'g'risida borini gapirasan, to'g'risi suvga chiqarmaysan. Videosini ko'ringlar. Kanalga obunalar beriler, yani o'zini kanalda batafsilroq ma'lumotlar bergan, qo'lidan kelgancha video qilgan blogger bas bu. Blogerlik kursida o'qimagan. Menimcha endi o'qimasa ham kerak. Endi bepul o'rgangandan keyin o'qimaydi, bepulni olaman deb turib. Ha, men hech qachon bepul narsani, pulli narsani bepulga gapirmayman. Shuning uchun xatolar bo'lsa ham sizlarga oldindan uzr so'rab beryapman hali. Qolgan shogirdlarimga o'xshamaganligi uchun sizlarni tenglashtirmayman, to'g'risi. Obuna bo'linglar, kimga biyagumiz qiziq bo'lsa, o'zini videosini ko'rib, o'ziga murojaat qilinglar. Telefon nomerim vermeydi. Shuni ham oldin aytib qo'y. Ko'p odam telefonga telefon nomerim. Telefon nomerim bermaydi, men hech kim bilan gaplashmayman. Uzr, kimga gaplashish kerak bo'lsa, konsultatsiyaga chiqinglar, konsultatsiya orqali siz bilan gaplashaman. Men telefonda gaplashishga mani vaqtim yo'q. Siz bilan gaplashib o'tirgan, sizga umrimni sarf qilgandan ko'ra kitob o'qisam ko'proq informatsiya olaman. Siz men uchun nimadir sarf qilishni xohlamayotgan bo'lsangiz, men ham siz uchun nimadir sarf qila olmayman. Shuning uchun telefonni ham so'ramanglar. O'tgan safargi videodan ko'p odam telefon qilib, "Oybek aka, telefonni bering. Telefoningiz berganingiz bilan men sizning telefoningizni olmayman." Olgiladigan bo'lsam ham sizga yordamchi nomer tashlab qizil qo'yib qo'yaman yoki yordamchiga preadressatsiya qilib qo'yaman. Shuning uchun ham nima uchun? Chunki aytyapman, birodar, meni hayotim 1 sekundni bir marta yashayman. Shu sekundimni ham men iloji bo'lsa Allohning yo'lida xizmat qilib, yaxshi insonlarga yordam berishga harakat qilaman, to'g'risi. Sog' bo'linglar. Video davom ettik. Assalomu alaykum. Mana Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangiga qiziquvchilar. Mana hozir biz o'sha o'tgan yili 8 oy 9 oycha bo'ldi olganimizga 1 kvadratdan boshlaganmiz. Hozirgi kunda 200 kvadratdan oshdi. Shu biznesga qiziqqanlar uchun mana joylarimiz. Hozir bunaqasiga 5 qator bor, 14-15 metrda metrcha gideti. Osilayotgan chuvalchang yana yotadi. Zuhriddan kelmaydan ochib ko'rsatchi. Mana hozir ko'rsatamiz chuvalchangni. Yoshli. Yer bilan olib qo'yaman. Mana hurmatli azizlar, mana chuvalchanglarimiz. Mana qalinligi ko'rinyapti. Quyoshligiga jichcha kamerada ko'rinmayotganga o'xshayapti. Mana chuvalchang biznesiga qiziqqanlarga mana daromadli biznes. Kelmaydi, boshqa joylardan ham ko'rsatib ber. Bu ishni hamma qilishi mumkin. 2 soat 1 kunda vaqtingizni ajratib qarasangiz bo'ldi.
Bir xilda qara vaqti to'lovg'i narsa emas. Qo'shimcha daromad degan. Yaxshi yo'lga qo'yib olsangiz asosiy daromad bo'ladi mana. Mana chivalchangni olamiz mana. Do'stlar, kanalimiz homiysi Xbox kompaniyasi. Dunyo standartlariga mos inkubatorni ishlab chiqaramiz. Bunlar aralardan avatçı. Böyle bağda bu oğlu. Mekkeler ne yapayım da ekip bizi salgın ki. Şöptür oğlu. Bunlar bu tomollarda bana. Bazıları değil mi lol? Sotuvga qo'ydik, telefon qilishlaringiz mumkin, telefon nomerlari yozib qoldiramiz. Dastavka haqi beriladi, bepul. Vodiy bo'ylab 1 kvadrat. Vodiydan voha tomonlarga 5 kvadratni dastavka qilib berilaveradi. Kvadrati 1 milliondan. Ikkita banan karobkada hisob qilamiz 1 kvadratni. O'zimizning kanallarimiz ham bor. O'zimizning kanallarga o'tib ko'rsalaring batafsil qana qarash hamma yo'li qo'ldan kelgancha ko'rsatib boryapmiz. Mashinalardan bitta ochib ko'rsatchi. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaring mumkin. Qo'ldan kelgancha o'rgatamiz xudo xolasa. Mana chivalchangiz ichligi. Turursin. Mana chivalchangiz ichligi mana. Bundan ham chiroyli qilib olib beramiz xudo xolasa zichligini. O'zimizning kanallarga ham o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Haslarga ham bir ko'rsatch. Mana quyoshda yaxshi. Zor. Ana azla chivalchang. Uningni olib ko'rsatdim. Mana kameradan ko'rinmay ekanga o'xshayapti. Ana azlar. Zichligi zo'r xudo xolasa yaxshi. Mana ligi yaxshi zo'r qilib ovor beramiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana. Chivalchang. Ko'p xudo xolasa yaxshi biznes, qiziqsiz, siz bo'ladi. Yaxshi ko'rinyapti. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Telegram, Imo bor nomerlarda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.